O'tgan darsimizda inersiya momenti o'zi nima? Inersiya momenti nimalarga bog'liq? Shular to'g'risida dastlabki inersiya momentiga doir tushunchalarni aytib o'tib ketgan edik. Bugun esa General Physics kanalimizdagi 22-masala tipidan ko'rib o'tamiz. Ya'ni 22-videodars. 22-videodars. Bugün ushbu darsimizda ma'lum bir shakllarning inersiya momenti haqida ularni formulalarini keltirib chiqarib o'tamiz. Birinchi shakl, birinchi fazoviy shakl. L uzunlikdagi stirjenning o'rtasidan o'tgan tik o'qqa nisbatan inersiya momenti qanday topiladi? Demak, M massali va L uzunlikli. M massali va L uzunlikli stirjenning o'rtasidan o'tgan. O'qqa nisbatan inersiya momenti. Bu qanday topiladi? Ushbu savolga javob berishga formulalarning kelib chiqishi bilan ko'rsatib o'tamiz. Demak, stirjen L uzunlikli va M massali stirjen yon tarafdan qarayapmiz. Mana bu chizgan chizig'imiz esa bu o'q. Shu o'q, ya'ni L uzunlikli stirjenning o'rtasidan o'tgan o'q. Shu o'qqa nisbatan inersiya momenti qanday hisoblanadi? Bu holatda aytib o'tib ketgan edik, aynan aylanishi kerak emas. Bu shart emas, majburiy ham emas, ammo aylanadi deb hisoblaylik. Aylanadi deb hisoblaganimizda, xo'p, eng sodda holatda E teng aytib o'tib ketganimizdek MR kvadrat. Shu formula bilan hisoblanar edi. Ya'ni bir kichik qismchaning, masalan, bir kichik qismchaning shu o'qqa nisbatan aylanish, mana bu M massali jismchaning mana shu o'q bo'ylab aylanishdagi inersiya momenti MR kvadrat edi. Ya'ni mana bu orasidagi masofa R'ga teng bo'lsa, uning inersiya momenti mr kvadrat formula bilan topilar edi. Demak, biz mavzuning asosini tushunib oldik. Ya'ni kichik qismchaning shu qatrofda aylanishi e teng mr kvadrat ekan. Asosiy ma'noni tushunib yetdik. Endi shu stirjenni kichik qismlarga bo'lib tashlashimiz kifoya. Kichik qismlarga bo'lamiz. Mana bu yerdan mana shu qismchani, juda kichik qismchani ajratib olaman. Ajratib olganimda bu qismchaning massasi dm ga teng. Dm ga teng deyman va bu qismchaning qalinligini esa dr deb olaman. Dr mana shu qismchaning uzunligi dr, uzunligi dr. Va mana bu shu qismchaning aylanish o'qigacha bo'lgan masofasi r. Aylanish uchun shu qismcha aylanyapti deb hisoblaylik. Mana shu qismcha aylanyapti, aylana bo'ylab aylangandagi inersiya momenti, demak, biz aytganimizdek dm r kvadrat deb hisoblashimiz mumkin endi. Ya'ni bu yerda de teng deyishimiz kerak, chunki d degani juda kichik degani. De teng bo'ladi r kvadrat ko'paytirilgan dm ga. Ya'ni dm massali kichikkinagina bo'lakchaning shu o'qqa nisbatan inersiya momenti bizning aytishimiz bo'yicha r kvadrat ko'paytirilgan dm. Va bu dA bo'lishligining sababi juda kichik, bir kichik qismchaning inersiya momenti ma'nosini beradi bizga. Va bizda ma'lumki, mana bu o'qni musbat o'q deb qaraymiz. Umumiy uzunlik L bo'lsa, mana bu L taqsim 2, bu esa minus L taqsim 2 bo'ladi. Buni X o'qi deb qaraganimizda ham, agarda X o'qi deydigan bo'lsak, xo'p.
Endi. DM nima ketinchi yurdi hozir? DM massa bizda. Rho S ko'paytirilgan DR'ga teng. Ya'ni shu bo'lakning zichligi ko'paytirilgan yuza ko'paytirilgan uzunlikcha. Shu demak bizga uning massasini beradi. Umumiy massa ise Rho S ko'paytirilgan umumiy uzunlikka teng albatta. Ya'ni mana buni men katta M deb belgilab olgandim. Demak buni ham katta M deyishim kerak. Endi bu ikkala tenglikni nisbatlab yuboradigan bo'lsak, bizga kelib chiqadiki dm taqsim m teng bo'lar ekan dr taqsim l ga. Endi barcha dilarning yig'indisi, ya'ni barcha qismchalarning yig'indisi teng bo'ladiki integral minus l taqsim 2 dan l taqsim 2 gacha integrallaymiz. Ya'ni barchasini yig'indisini qilyapmiz hozir. R kvadrat ko'paytirilgan dm. Va bu teng bo'ladi bizda. Mana bu dm ning o'rniga mana bu dm dagi xo'p m ko'paytirilgan dr taqsim l ni olib kelib qo'yadigan bo'lsam l taqsim 2 dan minus l taqsim 2 gacha xo'p r kvadrat ko'paytirilgan m taqsim l dr formula kelib chiqadi. Bu yerda m va l lar o'zgarmas koeffitsentlar. Ya'ni mana bu m katta m edi. Yana adashib bosib ketibmiz. Katta m taqsim l ko'paytirilgan dr. Mana dm ning o'rniga olib kelib qo'ydim. Endi mana bu oddiy koeffitsient bo'lganligi uchun bu tarafga o'tadi. R kvadratdan r bo'yicha boshlang'ich bizga r ko'p taqsim 3 ni beradi. Demak katta m taqsim l r ko'p taqsim 3 chegaramiz esa minus l taqsim 2 gacha l taqsim 2 dan minus l taqsim 2 gacha chegara qo'yib oladigan bo'lsak va ushbu tenglamani ishlab qo'yadigan bo'lsak xo'p m taqsim l mana bu 3 ni ham chiqarib olamiz. L ko'paygan 3 r kub l taqsim 2 ning kubidan ayiramiz minus l taqsim 2 ning kubini va bu ayirma yoki mana shu natija kelib chiqarkan bizda 1 taqsim 12 ml kvadrat. Demak biz aytishimiz mumkinki m massali va l uzunlikdagi stirjining o'rtasidan o'tgan tik o'qqa nisbatan inersiya momenti 1 taqsim 12 ml kvadrat formula bilan aniqlanadi. Xo'p, keyingi darsimizda boshqa shakllarni ham inersiya momentlarini keltirib chiqaramiz. Xo'p, Telegram kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang. YouTube'da ham bizga hamroh bo'lasiz deb umid etamiz. Videolar keng tarqalishi uchun like qoldirishni unutmang. Katta rahmat.